Qo'lim kesib. Ko'zingga qaramaysanmi, kuchuk? Ukang qani? Kel, qo'liga siy. Ha, как раз da, ha. Ona, man barmog'im kesib oldim. Voy, bacham, ehtiyot bo'lmaysanmi? Bordiqda chaqir tez. Va, qo'lim kesilgan. Voy! Uxlama, мороженое beraman. Ha? Nonchaligidan olib beramiz. Ona, oyog'im qayrildi. Ko'zingga qarasang o'lasanmi? Ko'rmisan? Oq qizma mishig'ingni bor, tovuq katakka kirib tuxumni olib chiq, sarig'ini qo'yamiz. Ona, man qo'lim qayirib oldim. Nima bo'ldi, polvonim, ehtiyot bo'lmaysanmi? Qani, qani ko'ray hozir rentgenga olib boramiz, bolam. Ona, tuxum sarig'idan bog'laylik. Tuxum sarig'ini boshingga bog'lagin, tushundingmi? Rentgenga olib boramiz dedim. Rentgenga ketamiz. Man ketdim, koptogim olib kelaman. Ha, ehtiyot bo'l, bacham. Mana ragetkam olib keling. Ey, mollaga suv berib kel. Bachokni ham to'ldirib ol. Ikki etak bet o'rib qo'y. Zaldorini terib qo'yish kerak. Yerni ham o'g'dir. Hozir ukam ichib yurmansizlar-ku. Ha? Ko'ylagingga nima qildi? Futbol o'ynab yiqilib yirtdim, urishmaysanmi mani? Yangi ko'ylak olib beraman, bacham. Aylanib ketay, polvonim, narsat senga. Ho, narsat, man yaxshi ko'raman buni. Nima degandim sen palazga? Ha? Nima degandim? Tinchlikmi? Buningizni bir hafta oldin kiyimini yuvib bergandim. Qarang, kir qilib tashlagan.